Yo, hammaga salom bolalar. Sizlar bilan men Jasur. Xush kelibsiz mening yangi videomga. Bu videoda biz Granny 3 o'yinini o'ynaymiz, yig'ib dam olamiz. Bugungi videoda, короче, biz Granny 3 o'yinini o'ynaymiz. Bu safar lekin tog'a bilan o'ynaymiz. Keyingi videomizda xola bilan o'ynaymiz. Lekin rahmat hammaga, 67 ta bo'ldik. Endi eplab 100 ta bo'laylik. Podpiska bosib tursalaring xursand bo'lardim. Hozir podpiska bosib turinglar. Granny 3 ko'p vaqtdan beri o'ynamagandim. Esimdan chiqib ketmagan bo'lsa bo'ldi. Tog'a faqat pastda ko'pincha yuradi. Tog'a. Bu safar xola yo'q, ha? Men xolani qo'shib qo'ygan yo'qman. Qani robot g'izilla. Bizga hozir sen kerak bo'lib turganding. Mana u yerga tig'ilib tur endi. Hozir menimcha tog'a kelishi kerak. Kutib turamiz endi. Tog'ani. Tog'a. Uy tog'a. Ana tog'a kelyapti menimcha. Sekin qaraymiz. Tog'a. Uy uy uy. Endi kelayotgan ekan tog'a. Endi yugurdik. Opa Teddy. Ayiqcha. Weapon key kerak hozir bizga. Короче, chiqib mana bu yerdan sraz hovliga boramiz. Uncha esimdan chiqmabdi. Granny 3 sal-pal sekin yuradigan bo'lib qoptimi? Stone. Bu yangi versiya 2025 deb qo'yibdi rasmida. Endi rosti hozir 2025 da. Shunga 2025 deb qo'yibdi. Bugun videoda lekin biz metrodan qochamiz. Agar bu 70 ta podpisчик bo'lsak, eshikdan qochamiz xola bilan. Slendrina ikkalasida. Hozir tog'a va Slendrinaga qo'yibman. Sekin qaraymiz hozir. Tog'a chiqib qolsa yediradi lekin. To'pponcha bilan otadi yoki qarshimizda turgan shapaloq bilan o'ldiradi. Opa, arbalet bizniki. Arbalet, xarosh. Endi olib olamiz. Oy, tog'a, qo'rqizib yubordingiz. Ma. Battar bo'ling, tog'a. 2,5 daqiqa ketdi tog'a. Buni qulfda ochib olamiz. Qulfni ochib olamiz. Mana bu yerda qarg'ani o'ldirish kerak. Mana bu yerda qarg'a bor. Shpoq qilamizda mana shu qurolimizni pastga tashlab turamiz hozir. Mana uni pastga tashlab boramiz. Hozir pastga borib olamiz. Sharganida bitta o'q bor hozir. Tog'aga asrab qo'yaman u o'qni. O'q. Yaxshi. O'qlab qo'yamiz, o'qlab. Shotgun ammo. Granny 3 uncha esimdan chiqmagan. Granny 4 ham chiqishini xohlasanglar like bosib turinglar. Ovoz chiqib ketdi. Sakra, kir. Oba, eshikka kerak narsa chiqdi mana bu yerdan. Eshikka kerakli narsa chiqdi. Oba. Hoppa, hali tog'a uyg'onmabdi. Hozir bu Slendrinani yotog'iga, keyin bizga bitta narsa, kalitmi berishi kerak. What the heck? Yiqildi bu. Mayli. Voy, tasha. Opa, tez-tez. Endi kalitni bering. Save key. Save. Save kaliti. Horror. Save. Save'dan ham bitta chotki narsa chiqsa yaxshi bo'lardi. Shitgi. Fatgay. Shitgay. O, hech kim yo'q hozircha. Opa, train key, train. Metroni kaliti. Metroni narsalarini, lekin asosiy metroni narsalarini topib bo'lyapmiz. Bu toshni stoneni olib qo'yamiz. Train key. Tog'a endi ehtimol qilsa tirilgan bo'lishi mumkin. 2,5 daqiqa o'tib ketdi. Endi podvalga ketgan bo'lsa tamom. Dravajik olib uxlatadi bizni, shifoxlatadi. Mana uchib tushadi qon bo'lib. Basharas. O, yaxshi. Buni g'izildatamiz endi. Tog'aga bitta o'q asrab qo'yibman. Ana tog'a kelingchi g'ana mod versiyalar bor bularni. Tog'a. Ma ana. Ma, uxlangchi. 2 daqiqaga, 2:30 sekundga uxlang. Biz esa crowbar bilan anov tepada xonani ochib kelamiz. Lekin chotga ketyapti o'yinimiz akalar. Crowbar. Ana sekin tush. Bu brachka sekin tushmaydi. O, elinkilator. Bo'ldi endi bizga faqat kokonat qoldi. Yo'q, kokonat debman u. Tanga qoldi, tanga. Tilla tanga. Mana u, mana 3-qavatda bo'lishi mumkin, katta ehtimol bilan. Opa, coin. Tog'a, metromingiz ketmoqchi. Tog'a endi o'zingiz qochishingiz mumkin dedingizda, shuning uchun men qochishga majburman. Tog'a, dravajingizni olib ketaman. Kechiring. Lekin u menga kerak. Richak. U klinik 3ta suryapmiz metroda. Ana. Opa, dravajik. Dravajik olib ketmaymiz. Mana. Ana uni tashlaymiz. Tangalarni ham yaqinlashtirib qo'yamiz. G'ola bo'lsa, lekin sal-pal o'yinimiz cho'zilardi. Metroni tangasi. Mana bu yerda chipta sotib olamiz. Bitta chipta berib yuboring bizga. Ticket. Bo'ldi. Robotda ham bo'ldi. Endi u ham g'izillamaydi. Bizga ham muammo bo'lmaydi endi u robot. Endi train key va anovini olib kelsak bo'ldi. Elektr. Eshigini ham ochdi tog'a, anov metroni. Mana bizning metromiz. Grannyni esimga tushiryapman. Sen Street'in kim u pasaytirib qo'ygan? Ha, manimcha singlim bo'lsa kerakda. Sen Street'i bo'lar shu. Shu Sen Street'i yaxshi, tavba tavba. Kalitxona mana bu yerdagi. Kalitxona bizni. Train key. Qani bizni train key? Ha, mana. What the heck? Yo'q. Hamma yo'lovchilar diqqatiga, o'zimiz Grannyni uyda suryapti. Qani, opa, suramiz. Opanya. Хорош. Agar video yoqqan bo'lsa, like bosib, kanalga obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'ying. Qani, bam! Mana, tog'a, xola. Tog'a debman, opa, tog'a, ikkalangiz o'lib keting, tog'a. Kal bosh bo'lib. Ha, mayli, bugungi video yetadi. Agar video yoqqan bo'lsa, like bosib, kanalga obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'y. Shunda biz ham ekstremda buni o'ynab yutamiz. Qanunda xayr, sog' salomat bo'ling.